Sizni blogeringiz man taniymanmi? Ha. Sizni blogeringiz bilan man shaxsan tanishmanmi? Ha. Qanaqa, juda yaqinmanmi yo? Ba'zi ba'zi yaqinsiz, ba'zi ba'zi urishib turasiz. Azizmi? Rahmatjonmi? Ba'zi ba'zi urushib turaman. Ha. Qaysi bloger bilan urushaman man? Ba'zi ba'zi judayam yaqin bo'lib ketasizda, ba'zi ba'zi tushunmay qolasiz. Keyingi savol bering. Firdavsmi? Siz menga savol bering. Sizni blogeringiz Man savol berishim yoshi kerak. man tengimi? Ha. Sizni blogeringizni man yaxshi taniyman, a? Ha. Личный tanishmanmi? Jamas. Jamas. Juda emas. Juda emas. Siz blogeringiz qiz bola. Ha, sizniki o'g'il bola. Xo'p, sizni blogeringiz bilan birga video olganmanmi man, kollaboratsiya qilib? Kollaboratsiya qilib qo'yganmiz. Yo'q, lekin birga videoga tushgansiz. Birga videoga tushganmi? Ha. Sizni blogeringiz chiroyli qizmi? Man faqat siz chiroylisiz. Sizni blogeringiz yoshimiz bilan teng? Katta. Katta. Ruhish. To'g'rimi? Sizni blogeringiz kim? Siz? Siz mani taslim bo'ldi. Unaqa kelishuvdik. Bilmay qoldim. Boshqa tomonga o'yladingizmi bloger? Man o'yladim, Nabiy, Nabiy.